echki qo'y va bo'rilar bir bor ekan bir yo'q ekan qadim zamonda bir odamning bir echkisi bilan bir qo'yi bo'lar ekan u qo'y bilan echkini rosa boqib semirtirgan ekan bir kuni echki egasining echkini so'yib yeymiz degan so'zini eshitib tezda qo'yning yoniga yetib boribdida me ey do'stim xo'jayin seni so'yib yemoqchi buni o'z qulog'im bilan eshitib seni xabardor qilgani keldim me debdi bu gapni eshitib qo'yning ko'zi qinidan chiqib ketay debdi u echkiga ba ba echki do'stim unday bo'lsa yur ikkimiz birga qochaylik nega desang men qochsam navbat senga keladi ba debdi echki darrov rozi bo'libdi ular cho'li biyobonga qarab yo'l olibdilar yurib yurib bir bo'rining kallasi yoniga kelib qolibdilar echki ko'rsaki bir bo'rining kallasi uzilib yotganmish shunda u qo'yga kallani ko'rsatib me qo'yjon mana bu sening ashaddiy dushmaningning kallasi buni xaltangga solib ol kerak bo'lib qolar debdi qo'y qo'rqib kallaning yoniga borishdan bosh tortibdi lekin o'zining qo'rqqanini echkiga bildirmaslikka urinib ba jon kel ikkalamiz xaltaga solamiz nega desang mening bir o'zim xaltani ochib ham xaltaga solishim qiyin sen xaltani och men kallani xaltaga solayin sen ham soqolli botirsan kel do'stim ikkimiz bu ishni bajaraylik ba debdi echki rozi bo'libdi va ular ikkalasi kallani apil tapil xaltaga solibdilar da orqalariga qaramasdan keta beribdilar ular yo'l yurishibdi yo'l yurishsa ham mo'l yurishib bir o'tloqqa yetib boribdilar endigina erkin nafas olib o't yeb qorinni to'yg'izamiz deganlarida de, bir necha bo'rilarning birlashib palov pishirishib o'tirganlariga ko'zlari tushib qolibdi ba nima qilamiz debdi qo'y echkiga qarab me hozir debdi echki va bo'rilarning oldiga borib me assalomu alaykum kechalaringiz xayrli bo'lsin me debdi bo'rilar bir birlariga qarashib kulishib o'zlaricha xudo bizga go'sht yetkazdi debdilar shunda bir o'rnidan turib echkiga yaqinlashgan ekan fursatni qo'ldan bermasdan sizlarga go'sht kerakmi ehe qancha kerak desanglar bizlarda topiladi me -e debdida qo'yga qarab borib xaltadagi go'shtning yaxshisidan bir kalla olib kel me debdi qo'y ta'zim qilib chiqib ketibdi da borib haligi kallani olib kelib echkiga uzatibdi me nimaga yaxshisini olib kelmading me debdi echki qo'yga siyosat bilan qo'y bo'lsa ba to'qqiz kalladan eng yaxshisi shu ekan agar bundan yaxshisi kerak bo'lsa mana bularnikidan birini darrov uzib oling ba debdi buni eshitgan bo'rilar o'tirgan joylaridan darhol tura solib qocha boshlabdilar echki bo'lsa yonida turgan bo'rini bor kuchi bilan boplab suzib yuborgan ekan bo'ri uzalasiga yiqilibdi da jon talvasasida qochib qutulibdi qo'y bilan echki pishayotgan palovni yebdilarda yotib orom olibdilar mana aziz bolajon ertakni yaxshi tingladingiz deb o'ylayman ana endi savolimizga ham javob bering qo'y bilan echki bo'rilarni qanday qo'rqitishibdi